Mana bu yerda alokaziyani mana shunaqa gullaydi ekan. Ko'pchilik biladi, bilmaganlar uchun video qilib qo'yapmiz. Mana shunaqa gullaydi ekan. Bakka замшевый sortidan. Mana guli endi gullayapti. Bu tizza bo'ylik, 55-50 santimetrlik kattasi bu. Eng kattasi. Bu klientimiz faqat alokaziya olgan декабрист bilan. Mana kichkina. Mana uni kichkina, baki mayda-mayda bo'ladigan, куст i ko'p sortidan. Куст lari. Bakida farqi bor mana. Mini sorti deyishadi, mana katta sort. Bunda ikkita куст, mana ular bitta куст lik, ikkita куст lik mana yotibdi. Bu manoni kichkinasi. Xuddi shuni, mana kichkinasi. Mana mana razmerda kichkinasi. Lekin manondan emas, mana minisi emas. Katta gigantli kichkina sorti bu. Bularni hammasi Telegram kanalida. Декабрист ni guli tugab qoladigan, kuzda ochiladigan sorti. 33 mingmikan, 35 mingdan скидка da bular. Shu o'zimiz теплица da.